Mana xush qorbarlar. Butasal urilish kerak. Butasal qanday urilar? Son bilan, mana son bilan duman arasiga. Yotqizadigan payti mana buni yotqizlar, mana. Mana. Hech qanaqasi qiyinchiligi yo'q. Ayog'ini qo'yishga mana. Arasi ochiq turibdi mana, bu tara. Ko'rsa? Arasi ochiq turibdi. Turishga imkoniyat berilmaydi. Uchrarim gramlik mana butasal. Qanday urilishini ko'rsataman. Mana. Ushlagan payt bu yerga emas, mana ana bu taraf. Mana yumshoq joyi bor mana. Buni hech qanaqa qiyinchilik joyi yo'q. Multivitam xuddi shunday uriladi. Shamollashga qarshi hamma antibiotiklar ham xuddi shunday. Go'shtiga. Urib bo'lgandan keyin har doim massaj qilib qo'yish kerak, chunki vitamin ketmay qolib, qotib qolishi mumkin. Bo'ldi.